3-iyul, haftaning juma kuni navbatdagi mana tovuqlar uchun gigant qafaslarimiz tayyor bo'ldi. Qafasimizni zakazga tayyorladik. Ikkita bir xil, razmerlari esa har xil. Bunisi общий 4 metr tuxumdoni bilan, bunisi esa общий 5 metr tuxumdoni bilan. Qafasimizni eni esa 1,10 santimetrni o'z ichiga oladi. Qafasimiz салатовый rangda, mana, yonib turibdi. Eshiklarga bitta baho berasizlar. Oxir don idishlari ham, mana, ochilib yopilishlari juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Mana, o'rtasidan bo'lingan qafasimiz, qo'noqlari, tuxumdonlari yetarli darajada, шифер ostida стекло lar qo'yganmiz, issiq sovuq o'tkazmaydi. Oldida слив lari, mana, yomg'irlarda ham bemalol turib foydalanish mumkin. Zanglamaydi qafaslarimiz. Temir угонный dan, заводской temir угонный dan bo'lgan. Qolaversa, yon tomoniga, mana, tuxum olish uchun xonalarni joylaganmiz. Juda ham chiroyli, qulay tarzda bu yerdan tuxumini olib foydalanish mumkin. Ikkala tomoniga ham o'rnatganmiz. Kimga shunday xizmatlarimiz qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.